Dada, uchaylik. Qaysiga? Otchaga uchish nechi pul? 15 ming. 15 ming? Nechi pul? 15 ming. Selena, Yelenaga o'xshab qolibsan-ku, ha? Bahor kelganda ochilar o'sha sen sevgan lolalar, senla meni uchrashtirgan chiroyli qizil lolalar. Ha, biznesmen aka, o'zingizni tengizni topdingizmi? Baxtingizni topdingizmi? Selena, shuncha vaqt qayerlarda eding? Turmushingizga xalaqit bermay degandim. Nahotki shuncha vaqt turmush qurmading, Selena? Jim tur, hayot mamot bo'libdi, Selena. Sizga bo'lgan muhabbatim bor-ku. O'sha muhabbatim bilan yashadim. Turob aka. Men ham uylanmadim, Selena. Ada, uchsa uchaylik, bo'lmasa ketaylik. Buni o'g'ilchasi ham bor ekan, o'ziga o'xshagan. Shuncha yil sizni kutib yuribman. Siz bilan tanishganimdan beri siz meni aldab kelasiz. Hesatqa yordam keting. Aya, abed qilamizmi shu bugun? Soat 12 bo'ldi, aya. Ha, shuncha yil meni balang bilan kutibsan-da, ha?